Pernamane nggih sawah. Bar sawah niku kula ten riki. Bularning hammasi dehqonchilik yerlari edi. Guruch va makkajo'xori ekardik. Keyin suv ko'tarildi va qirg'oqqa surila boshladi. Suv toshqinlari yomonlashgandan yomonlashdi va natijada butun qishlog'imiz suv ostida qoldi. Barke tambah kok terus nemen iki kok dadi laut. Indoneziyadagi Demak qishlog'ida 200 oila yashardi. Pasijax yashash uchun kurashayotganlarning eng so'nggisi. Yillar o'tgan sayin qishlog'imizni ko'proq odam tark etdi. Aholidan 2005-yili ko'chishni so'rashdi. Bir yildan keyin odamlar keta boshladi. Endi qishloqda faqat biz qoldik. Bu 2003-yildagi Demak qishlog'i. Uni 2019-yil bilan solishtiring. Bor yo'g'i bir necha yilning ichida sohil 2 chaqirim ichkariga surildi. Indoneziyada millionlab odamlarning hayotini xavf ostiga qo'yib, qirg'oq bo'yidagi yerlar g'oyib bo'lmoqda. Ketika ancaman itu ada, bahwa itu menyerahkan ke alam. Jadi itu odamlar bu haqda tabiiy jarayon deb gapiradi. Biroq unga insonlarning harakati sabab bo'ldi. Bu tabiiy ofat emas, balki odamlar sababchi bo'lgan falokatdir. Olimlar yer osti suvlaridan muttasil foydalanish, mangrov daraxtlarining qisqarishi va iqlim o'zgarishi bosh sababchi ekanligini aytadi. Indoneziya bo'ylab 20 yil davomida ma'lumotlar to'pladik. Dengiz sathining ko'tarilishi sezilarli emas, ammo tuproq 10 santimetrdan ko'proq yemirilgan. Bu ikki narsaning qo'shilishi juda ham jiddiy vaziyatning kelib chiqishiga sabab bo'ldi. Hukumat oqimni to'xtatish uchun sohil bo'ylab dambalar ko'tarmoqda. Pasijax esa cho'kayotgan uyini saqlab qolish uchun mangrov ko'chatini ekmoqda. Bu yerga mangrov ko'chatini o'tkazdim. Endi bu yerlar mangrovzorga aylandi. Agar ularni ekmaganimda qishlog'imiz ochiq dengiz qa'riga cho'kardi va unga to'lqinlar kelib urilardi.